Jonim, kechirasiz, meni yelkamga o'q tegdi. Menga shifokor kerak tezda. Klient keldi, jonim, keyin qilaman. Siz oldin men bularni to'ldirishingiz kerak. Qo'limga o'q tekkan, qo'lim ishlamayapti. Shuning uchun ham sizda ikkinchi qo'l bor. Mana ruchka tezda to'ldiring. Mana to'ldirdim. Endi siz qaysi bog'cha, qaysi maktabda o'qiganingizni to'ldirasiz mana bu qog'ozga. Shuni o'tirib yozsam bo'ladimi? Da, kanishda. Menda kursi bor, lekin bunga o'tirish uchun bu qog'ozni to'ldirishingiz kerak. Men qog'ozlarni to'ldirdim. Men gripp o'l. Boy operatsiyaxonani tayyorlanglar degandim-ku, shartmas. O'lib qoldi ko'z oldimda. Admin qilinglar xonani. Mana. Rahmat. Keling janob, tuzukmisiz? O'q boshqa joyga ham tegmadimi? Operatsiyaxonani tayyorlanglar. Yo'q, 5-sinfda faxriy yorliqni kimdan olganini yozmabdi. Ha, unda men obed qilib kelaman. O'qni o'zim olib tashlasam bo'lar ekan. Janob, siz bu qog'ozlarni baribir ham to'ldirishingiz kerak.